O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri va mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan Xitoy kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi siyosiy byurosi a'zosi, Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni kompartiyasi partqo'mi kotibi Ma Sinjuy boshchiligidagi Xitoy Xalq Respublikasi delegatsiyasi o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvda tobora yuqori sur'at bilan rivojlanayotgan O'zbek-Xitoy aloqalarining bugungi darajaga ko'tarilishida ikki davlat rahbarlari o'rtasidagi ochiq muloqot, ishonchli va do'stona munosabatlar asosiy omil bo'lib xizmat qilayotgani qayd etildi. Ta'kidlanganidek, Xitoy O'zbekistonning ishonchli, vaqt sinovdan o'tgan strategik hamkoridir. O'zbekiston yagona Xitoy siyosatini hamda uch yovuz kuch, terrorizm, ekstremizm va separatizmga qarshi qat'iy kurashini doim qo'llab-quvvatlaydi. Xitoy O'zbekistonning eng yirik savdo va investitsiyaviy hamkorlaridan biri hisoblanadi. O'tgan yil yakunlariga ko'ra ikki davlat o'rtasidagi o'zaro savdo aylanmasi ilk bor qariyb 9 milliard dollarni tashkil etdi. Bugungi kunda mamlakatimizda Xitoy kapitali ishtirokida 2100 dan ziyod korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Uchrashuvda mamlakatlarimiz savdo-iqtisodiy yo'nalishda katta salohiyatga ega ekani hisobga olinib, yangi istiqbolli loyihalar va dasturlarni, jumladan hududlararo aloqalarni rivojlantirish masalalari ham ko'rib chiqildi. Muzokaralar davomida ikki tomonlama savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, transport, energetika, qishloq xo'jaligi, ilm-fan, madaniyat va turizm sohalarida hamkorlik masalalari atroflicha muhokama qilindi. Muloqot yakunida Toshkent viloyati bilan Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni o'rtasida o'zaro hamkorlik to'g'risida bitim imzolandi.